O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasi tomonidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Anjumanda okrug komissiyasi raisi Absalom Xo'jaqulov joriy yilning 9-iyul kuniga belgilangan muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini demokratik tamoyillarga to'la amal qilgan holda va yuksak saviyada o'tkazish uchun 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar xususida axborot berdi. Ta'kidlanganidek, saylov jarayoniga start berilgan kundan buyon o'tgan qariyb 1,5 oy davomida saylovni yuqori saviyada uyushqoqlik bilan o'tkazishning barcha choralari ko'rilib, har bir fuqaro o'z xohish irodasini erkin ifoda etishini ta'minlash uchun barcha qulayliklar yaratildi. Okrug saylov komissiyasi hududidagi 861 ta uchastka saylov komissiyasi O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksi va amaldagi saylov qonunchiligiga asosan barcha zarur ashyo va anjomlar bilan jihozlanib, komissiya a'zolarining bilim va ko'nikmalari oshirildi. Xabaringiz bor, Markaziy saylov komissiyasining joriy yil 20-iyundagi qaroriga muvofiq saylov kuni o'z yashash joyida bo'lmaydigan fuqarolar 28-iyundan 5-iyulgacha muddatidan oldin ovoz berish huquqiga ega bo'ldi. Barcha saylov uchastkalari saylov kuni o'z yashash joyida bo'lmaydigan fuqarolarning muddatidan ilgari o'z konstitutsiyaviy huquqini ifoda etish uchun qonunchilikda belgilangan 5% miqdoridagi saylov byulleteni bilan ta'minlandi. Bu jarayon Markaziy saylov komissiyasining 20-iyundagi qarori bilan Qurbon hayiti bayrami va dam olish kunlari saylovchilarga qulay vaqt soat 11:00 dan 17:00 etib belgilandi. Okrug hududidagi 861 ta saylov uchastkalaridagi saylovchilar 1,415,767 nafarni tashkil etadi. Ularning 8,273 nafari ilk marta saylovda qatnashayotgan yoshlardir. Surxondaryoda 28-iyundan 5-iyul soat 18:00 qadar saylovchilarning 43,506 nafari muddatidan oldin ovoz berdi. Barcha saylov uchastkalariga qonunchilikka muvofiq saylovga 3 kun qolgan kuniga, ya'ni bugun barcha uchastkalarda saylov byulletenlari yetkazib berildi. Bundan tashqari, bugun barcha uchastkalarda saylovchilar ro'yxatlari saylov jarayonlarini boshqarishning axborot tizimi dasturidan yuklab olinib, uchastkadagi saylovchilar ro'yxati stendlariga joylashtirildi. Anjumanda saylov jarayonlarini yoritish uchun Markaziy saylov komissiyasi akkreditatsiyadan o'tgan bir guruh ommaviy axborot vositalari xodimlariga guvohnoma saylov jarayonlarini yoritish bo'yicha amaliy qo'llanma topshirildi. Ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga atroflicha javob berildi. Ma'lumki, o'sha mamlakatimiz aholisi hozirgi kunda muhim siyosiy jarayon oldida turibdi. Aynan bu siyosiy jarayonlarni yoritishda ommaviy axborot vositalari xodimlari zimmasiga katta mas'uliyat yuklangan. Bevosita o'sha butun hamjamiyatga ko'rsata bilish, saylov jarayonlarining borishi, xalqaro kuzatuvchilar bilan qanaqa ishlash, bu bo'yicha ham hozir bugungi 9 saylov okrug saylov komissiyasida anjuman bo'lib o'tdi. Mana bugungi kunda okrug saylov komissiyasining raisining hisobotini tingladik, tayyorgarlik bo'yicha, oldindagi ishlar bo'yicha tingladik, qancha kuzatuvchilar kelish kutilmoqda. Albatta, bu ommaviy axborot vositalari uchun maxsus qo'llanmalar tarqatildi, guvohnomalar topshirildi. Albatta, bu muhim siyosiy jarayonda bu munosabat bildirishda albatta soha xodimlarining zimmasida katta mas'uliyat bor. Albatta, buni uddalaydi. Nasib bo'lsa, bu muhim siyosiy jarayonlarda albatta munosib ishtirok etadi degan umiddaman.